5 yillik dard, 35 marta ximiya, uyda 5 yildan beri halovat yo'q. Aziz yurtdoshlar, 5 yildan beri uyda halovat yo'q. Assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar, sog'misizlar, omonmisizlar? Bag'at tumani, O'g'izrovat mahallasi, ya'ni eski Kommuna qishlog'indamiz, aziz yurtdoshlar. Aziz yurtdoshlar, hozir yengamizni ko'rib turibsizlar. Bag'at kommunada bizlarning shu kimningdir singlisi, kimningdir yengasi, kimningdir jiyani. Aziz yurtdoshlar, bu kelinoyimiz onkologik kasal bilan 5 yildan beri og'rinib yotdilar. 35 marta ximiya olgan. Bu opamizga, kelinoyimizga tez yordam kerak, aziz yurtdoshlar. Onkologik kasal, operatsiya bo'lishi kerak. Endi Toshkentda yoki Xorazm viloyat shifoxonasiga borib, kasalni ko'rsatib, operatsiya bo'lishi kerak. Elimizdan, yurtimizdan yordam so'rayapmiz, aziz yurtdoshlar. Ekranda karta raqam qo'yamiz. Tez kommuna xalqi, Bag'at xalqi og'zi bir xalqmiz, oldindan ham, bundan keyin ham. Shuni kelinoyimizni, ya'ni bu Xorazm chetidan yengamizni mundatib yotirib qo'ymaylik, aziz yurtdoshlar. 5 yilgi azobdan bizlar buni qutqarishimiz kerak. Sog' salomat yurgan insonlar, bizlar yordam, shu yengamizni 5 yilgi azobdan bizlar qutqarali, aziz yurtdoshlar. Kimningdir yaqini, kimningdir singlisi aytib o'tdik, aziz yurtdoshlar. Hoji otalarimiz, hoji onalarimiz, shu mahallaning imomlari, mahalla fuqarolar yig'ini raisi, keling, keling, birgalikda harakat qilaylik. Oldingi bemorlarimizdan yordam so'radik, berib kelsa, hech kim hali yordamsiz qolgani yo'q. Faqat e'tibor qilsak, shu kelinoyimiz oyoqqa turib ketadi. Farzandlari bor, nabiralar bor. Aziz yurtdoshlar, kelinglar, qo'ldan kelganicha yordam berishga harakat etaylik. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar, hurmatli obunachilar, yaxshimisizlar? Bizlar yana bir bemor yengamiz yana keldik. Yana o'zingiz ko'rib turibsizlar, yengamizning ahvoli. 5 yildan beri shu yatishi, yana yengamning ahvolini ko'rib turibsizlar. Hurmatli kuzatuvchilar, bizlar video murojaat qilishimizdan maqsadimiz siz aziz saxovatpesha insonlardan yordam so'rash maqsadimiz. Hech kim buning kasal bo'lib yotmasin, hech kim boshini minnigini solmasin, Xudoyim. Iloyim, shu avvalambor niyat qilamiz, yaxshi bo'lib ketsin. Tez ora shu oilasining baxtini, bolalarining baxtini, Xudoyim, tez ora sog'ayib ketsin deb niyat qilib qolamiz. Ham hurmatli kuzatuvchilar, hurmatli obunachilar, sizlardan yana iltimos qilamiz, kelinglar, birgalikda og'zibirchilik qilaylik. Yana bizlar shu Bag'ot nuri bilan birgalikda keldik. Ahvolni o'zimiz ko'raylik deb yana bemorimiz yana keldik. Yana shu yengam yotgan ahvolni ko'rib turibsizlar, hurmatli kuzatuvchilar. Bu oila va ahvoli malini o'zingiz ko'rib turibsizlar, oila ahvolini ko'rib turibsizlar. Kelinglar, birgalikda shu og'zibirchilik qilaylik, yordam beraylik, iltimos sizlardan befarq bo'lmaylik. Ehsonni mukofoti ehson deydi, ehsonda bardavom bo'laylik. Xudoyim hech kim buni kasal bo'lmasin, hech kim buni dard bermasin. Kelinglar, hurmatli kuzatuvchilar, sizlardan iltimosim shu yordam beraylik. Bag'at xalqi, men o'ylayman, qarab turmaysizlar, chunki bundan oldingi kasallarimiz ham yana qanchadan qancha kasallarimiz shifo topib oyoqqa turib ketdilar. Ilohim sizlardan Alloh rozi bo'lsin. Kelinglar, shu birgalikda og'zibirchilik qilib, shu yengamiz ham bir shifo so'rab, shu operatsiya qildiramizmi? Shu sizlar ko'magingiz orqali shu bemorimiz bu oyoqqa turib ketishini Allohdan niyat qilib qolamiz. Befarq bo'lmanglar, hurmatli kuzatuvchilar, hurmatli obunachilar. Aziz yaqinlar, bilasizlar, bu yer O'g'izravot, ya'ni kommuna. Daniyarbek O'g'izravot tuv kanali admini bor, hozir musofirda yuribdi. Shu ukamiz ham harakat qilib turibdi. O'g'izravot tuv kanalidan kuzatasizlar. Shu videolarimizni, xudo xohlasa, sizlardan umidimiz bor. Bizlar bir video chiqardikmi, aziz yurtdoshlar? Albatta e'tibor qilinglar, sizlardan iltimos. Bizlar haqdor oilani, haqdor bemorni chiqaramiz. Bu hazil emas bu. Shundaydan kelib o'z-o'zimdan bir video qo'yishimiz bizlar uchun ham ongsat emas. Aziz yurtdoshlar, eldan yurtdan yordam so'rash bizlar ham ongsat emas. Shuning uchun bizlarning qilib turgan mehnatlarimizga e'tibor qilasizlar degan umiddamiz. Qo'ldan kelganicha har obunachimiz 10 ming so'm, 5 ming so'm tashlab bersangizlar, shu bemorimizga yetadi, xudo xohlasa. Videolarimizni kuzatinglar. Hammangizga katta rahmat. Yo'ring.